Assalomu alaykum azizlar. Yani bugün 2020 yıl 4. fevral. Salat ko'chatlarimizga baholisi mana çıktı. 18 yanvarda urug'i tashalgan 2 qat plyonka qilib qo'yilgan salat ko'chatlarimizga salat urug'larimizga to'g'ri 2 qilob bo'lib chiqib keldi. Anaqa 2 qat tuga qilib ekilgan. Bu 18 yanvarda urug'lar sochilgan. Qo'lda sochilganligi uchun urug' sepadigan bo'lmaganda qo'lda sochilganligi uchun bir xil joylar sal sizchiroq bo'lib qopti. Mayli, ichu. Xo'sh, mana bu yoqda 25 yanvarda sochilgan salat urug'lar bizda ham bor. Ular endi chiqish boshladi. Mana. Ular endi sekin-sekin uje chiqyapti. Joy tushgan joyi yaxshi chiqib qolgan uje. Mana ana bu yoqdagisi mana 18 yanvar bu. Bu yoqdagisi 25 yanvar. Ya'ni partiya-partiya qilib ekilgan o'rtasi ajratib qo'yilgan. Bu yoqdagilar ham 25 yanvarda sochilgan. Mana shunaqa 2 qavat plyonka ostida. Bu ochib qo'yilgan sababi 2 quloq bo'lib chiqib olishi. Dimlansa 2 qavat plyonka bo'lib dimlansa, dimlanganda urug' yaxshi unib chiqishi yaxshilanadi. Keyin buni ustimiz ustini ochib qo'yganimiz ham sababi. Xo'sh. Ko'p tursa kun isib qolganda ildizni chirib kuyib qolishi ehtimoli ko'p. Xo'sh. Keyin buni ochib qo'yganimizda nimasi havo aylanib yaxshi o'sadi. Kechasi agar hozirgi kunlarda kechasi unaqa yaxlash darajasi ham bo'lmayapti, minus bo'lmayapti. Yaxlasa ham plyonkani usti bir qavat o'zi nima qotdi? Uygani ichi xudo xolasa hozircha namanni kunlar iliq bo'yapti, kunduzlari 10 gradusdan tepa issiq bo'yapti. Kunduz kuni plus 10 dan oshib bo'lib ketdi. Kechasinikini da ham unaqa ja qattiq sovuq bo'lmayapti. Keyin ham shu mana shu oldingi yilda ekkanimizda dimlanib qolganligi sababidan ko'p ko'chatlarimizni katta bo'lib turgan joyda ildizdan chirib o'lib ketgandi. Shuning uchun sizlar ham mana shu narsaga e'tibor bo'linglar. Urug' sepgandan keyin yaxshilab dimlansa urug'laringiz yaxshi unib chiqish yaxshilanadi. Urib chiqqandan keyin mana shu 2 qilo bo'lgandan keyin havo aylantirib tursa ancha xohlasa yaxshi bo'ladi. Xohlasa keyingi videolarda ham o'sish jarayonlarini olib ko'rsatamiz.